demak bugungi bizani mehmonimizni biroz avval men anons berganimdek intervyularimizni sal o'zgarib, ya'ni to'liq o'zgarmaydi-yu, lekin jamiyatga kerakliroq bo'lgan kasblar va insonlar va xalqdan ko'p savol tug'iladigan mavzular yuzasidan odamlarni taklif qilishni boshladik va birinchi suhbatimizni 18 plus bo'ldi. Ya'ni bugungi bizni mehmonimiz Respublika ixtisoslashtirilgan dermatologiya va mineralogiya ilmiy amaliy tibbiy markazi oliy toifali shifokori Isroilov Hikmatjon Tuyg'unovich. Dermatologiya va mineralogiyadan tashqari xabarim bor, bepushtlik masalasi bo'yicha ham qanaqadir bir ilmiy amaliy ishlar yoki nimalardir o'tkazganingizdan xabarim bor. Bu bevosita shu kasbingizga bog'liq bo'lgan narsami yo o'zingiz bu borada qanaqadir bir ish olib borganmisiz? Bu albatta o'zimizning ishimizga bog'liq bo'lgan soha deb aytsa ham bo'ladi. Chunki asosiy bepushtlikka olib keluvchi omillar bu jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklar, yallig'lanish va shu sohadagi anatomik biologik o'zgarishlarning hisobiga bo'lganligi bois bizda majburimiz bepushtlik bilan chuqurroq tanishib, chuqurroq shu borada o'rganib va shu bilan ishlashga to'g'ri kelgan. Mana asosiy yo'nalishim mineralogiya sohasi bo'lgani uchun men juda ko'p bepushtlik bilan ishlayman. Faqat mineralogiya yallig'lanish shu shamollash deymiz-da, xalq tilida. Lekin bunga aloqador bo'lmagan kasalliklar yoki tabiatan o'zi shunaqa bo'ladimi? Genetik taraflama yoki shunchaki anu ya'ni nima deymiz, haligi urug'ni kam foizligi bu shu kasalga siz aytgan sizning sohangizga umuman aloqador bo'lmasa, genetik tarafi boshqa yana yo'llari bormi shuni sabablari, ya'ni undan tashqari bepushtlikka olib keluvchi bir qancha sabablar bor. Shulardan eng asosiylari bu ichimiz bunga endokrin kasalliklar, jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklar, ximik omillar ta'sirida kelib chiquvchi ikkilamchi bepushtliklar, radiatsiya, shunga o'xshagan bir qancha omillar bor. Shularning ichida ko'proq aksent qilib turadigan kasalliklar hozirgi jamiyatimizga va hozirgi yoshlarimiz o'rtasidagi xulq-atvorni o'rganib chiqadigan bo'lsa, ko'proq bu jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklar, shu homila bo'lishga xalaqit bo'lganligi sababli bizni o'zimizdan bepushtlik bilan juda murakkab asnosida ishlashga bir jazm qilganmiz. Bizani markazimizda hattoki bo'limimiz bor, reproduktiv buzilish bo'limi, kichik urologiya va reproduktiv buzilish bo'limi ham bor. Bu bo'limda asosan o'sha bepushtlikka olib kelayotgan sabablarni to'liq 100% desa ham bo'ladi, aniqlab shu borada ishlashadi bu bo'limda. Shu qatorda men ham shu sohada ko'p ishlayman. Nimaga men bu narsani ajratib qanaqadir bir tushuncha bermoqchiman xalqqa, ya'ni faqatgina bu mineralogiya, faqatgina bunaqa narsalardan bo'lmaydi bepushtlik deb o'sha narsani ham qanaqadir bir tushuntirib berishingiz va uni oldini olish, masalan, hali turmushga chiqmagan qizlarga yoki uylanmagan yigitlarga qanaqadir bir oddiy narsa aytishadi, haligi zaxta o'tirma, og'ir ko'tarma deyishadi qizlarga. Shunaqa xalqona tushunchalar yuzasidan maslahat berishingizni xohlardim, ajratib berishingizni. Ya'ni bepushtlik faqat shu mineralogiya yoki kasallik yuqtirishdan bo'lmaydi, ma'mundan ham bo'ladi va buning uchun mana yo'lini mana bunaqa olish kerak. Men o'zim markazimizni anonim tekshirish va davolash xonasida ishlayman. Shu yerga murojaat qilayotgan yoshlarimizni ko'pini qaraydigan bo'lsak, hozir juda aktual bo'lgan, lekin hech qanaqa bir ovoza qilish hojati bo'lmagan bir soha bor. Bu birinchisi bu erkaklarda erektil disfunksiya deymiz, ya'ni jinsiy buzilish. Ikkinchisi bepushtlik. Bu narsani hamma ham hamma yoqda bir ovoza qilishga haddi sig'maydi. Shu borada biz shu muammoga olib keladigan bir qancha faktorlarni aytib o'tmoqchiman. Asosiysi birinchisi bu o'sha jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklar va jinsiy a'zolardagi yallig'lanish holatlari. Keyingi holatimiz bu boyaga aytgan endokrin kasalliklarimiz. Keyingi holatlarimiz bu kavernoz holatlar, to'y o'sha jinsiy a'zolardagi dimlanish yoki bo'lmasa qon tomirlaridagi siqilishlarni hisobiga jinsiy a'zolarning faoliyati, trofikasi, oziqlanishi buzilishini hisobiga kelib chiquvchi har xil omillar. Keyingi holat bu ko'proq o'sha erektil disfunksiya davomida o'shanga olib kelishi mumkin bo'lgan holat bu spinal etiologiyali, ya'ni o'sha orqa miyaning romsimon zonadan chiquvchi nerv tolalarining siqilishini hisobiga yoki bo'lmasa o'sha nerv tolalarining buzilishini hisobiga olib keluvchi erektil disfunksiya yoki bo'lmasa o'sha bepushtlik holatlari. Shu holatlarni o'rganib chiqadigan bo'lsak,
demek bu hozirgi jamiyatimizga, hozirgi kunimizga va ekologiyani holatidan o'rganib chiqsak, bu juda insonlarga ko'p ta'sir qilishi mumkin bo'lgan holatlar. Shuning uchun iloji boricha insonlarimizni o'zlari uchun bilishlari kerakki, ko'proq tabiiy omillardan foydalanib ko'cha kuyda o'zini tuta bilishi, ayniqsa hozirgi yoshlarimiz o'rtasida juda tarqalgan internet informatika sohasini rivojlanishi, bu o'z holicha yaxshi tomonlari bo'lsa ham, bir tomonlama yomon tomonlari bor. Hozir internetdan har xil saytlardan har xil ko'rsatuvlarni ko'rish mumkin. Bu ko'rsatuvlar o'sha ereksil buzilish holatlariga ham ochiqroq aytsak, pornografiya videolarini ko'rish, pornografiya videolarini ko'rishi, yalang'och ayollar bilan bir internet orqali muloqot qilishlar, bular hammasi faqat salbiy oqibatlarga olib kelyapti. Masalan, mana shu yuzasidan bizga ikkita savol keldi-da, undan avval bizning saytimizda ham bir voqea chiqqanda, albatta biz shu 18 plus deb qo'yamiz, bir qiz yozgandi, mana bugun bo'lsa bir yigit yozgan. Masalan, endi bizning hozir suhbatimizni yana qaytarib o'taman. Yoziladi 18 plus, o'shaning uchun bemalol gapirsa bo'ladiki, o'zi tanlab eshitish huquqiga ega mi? Kimlarga ham yordam bo'ladi. O'sha o'zini qondirish ga tobiy bo'lib qolgan bir qiz yozgandi-da. U endi u qizlarda ananizm deydim. Ananizm, masturbatsiya va shudan yigit ham, bir yigit ham yozgan. Shu narsadan chiqib keta olmayapman deb, shunga tobiy bo'lib qolganman va qiz ham yozgandi. Shu narsaga qaram bo'lib qolganman, chiqib keta olmayapman deb. Bu narsani aniq bir psixolog bilan murojaat qilish kerakmi? Yo, bu qanaqadir bir oddiy bir, bu o'zi kasallikmi? Bu shu borasida nima deysiz? Buni bilish kerak bo'lgan juda ham aktual holat. Demak, bu holat albatta psixoneurologlarni vazifasiga kiradigan holat albatta. Da, psixologlar ko'proq ishlaydi bu bilan. Nega? Psixoneurologlar ko'p parallel ishlaydigan soha bu psixoneurologlar ishlaydi. Bu narsadan albatta chiqib ketish kerak. Iloji boricha shifokorlarga murojaat qilib, o'z holatini, psixologik holatini to'g'irlash kerak. Bepushtlikka keltiradi, bepushtlikka va boyaga aytgan ereksil disfunksiya deb aytamiz, o'sha jinsiy buzilishlarga albatta olib kelishi mumkin. Qizlardachi? Qizlarda ham xuddi shu holat. Qizlarda ham xuddi shu holat. Bu faqat nima deydi, yaxshilikka olib kelmaydigan holat. Turmushga chiqmagan yosh qizlarimizni haligi mini yubka masalasini hozir biz tibbiy taraflamasiz bilan ochsak-da, masalan shu oyog'ini ochib yurishi qishlardami? Bu narsa endi ruhiy taraflama, endi biz tushunamiz yigitlarga qanaqa salbiy ta'siri bor buni ham. Yigitlarga masalan hamma narsani o'sha ochib bo'lgandan keyin qiziq qolmaydi degan narsa bor. Lekin haligi mini yubkada yuradiganlar yoki tor jinsilar kiyadiganlar, mana shunaqa tor kiyimlar kiyadiganlar kelajakda farzandli bo'lishiga qanaqadir bir to'sqinlik qiladigan taraflari bormi? Eng ahamiyatli narsa o'sha madaniyatli kiyinish. Bu juda ham bir ham odob tarbiyadan, bundan tashqari insonni madaniyatidan kelib chiqqan holatda bu ish qilinadi. Qish kunlari, sovuq kunlari kalta yubka kiyish, bu albatta shamollashga va jinsiy a'zolardagi bir qancha kasalliklarga keltirib chiqarish mumkin. Bizi bilamiz, jinsiy a'zolarni zamburug'li kasalliklari, malochnitsa deymiz, juda ko'payib ketgan, hammada bor. Bu uncha e'tiborsiz, uncha samarasiz bir davolash degan fikrlar bildiramiz-ku, lekin oddiy o'sha malochnitsani ham keltirib chiqarish omilini ko'rib chiqadigan bo'lsa, o'ta issiq havo ham bu kasallikni qo'zg'atishi mumkin. Yoki bo'lmasa o'ta sovuq havo ham. Mutadil havo bu kasallikni o'z-o'zidan davolashi ham mumkin. O'z organizm, o'z immuniteti, o'z kurashishini hisobiga bu kasallikni o'z-o'zi ham davolashi mumkin. Shundan kelib chiqqan holatda aytish mumkinki, ayollarimizni kiyimlashiga juda ham ahamiyat berilsa, bu o'zligini sog'lig'i uchun, kelajakda farzand ko'rish yoki bo'lmasa jinsiy hayot kechirish uchun juda ham bir ahamiyatga ega bo'lgan omillardan hisoblayman. Ko'pgina holatlarda nafaqat boshqa kasalliklar, lekin ayniqsa mana shu kosh venerologiya sohasida xabarim boricha o'zini o'zi davolash, samolechenie deymiz-ku. Haligi doktorga bormasdan o'zicha haligi biseptol ichish, men bir tanishim bilan bo'lgan voqea, o'zim ham endi siz bilan hozir ko'pchilik bizlarni o'zaro tanishlarimiz bilsa kerak, biz siz bilan tanishligimizni birga shifoxonada ishlaganimiz. O'sha paytlarda mana shunaqa yo'l bilan kasal yuqtirganlar venerologiya biseptol ichardi u paytda. Samolecheniyani o'zini davolash deydimi? O'shaning oqibatlari menga qiziqroqdi. Bilishim bo'yicha u shunchaki vaqtincha kasallikni yopib turar ekan.
Lekin haligina immunitetini yanada kuchli qilar ekan kasallikni va keyin davolash qiyinroq bo'lar ekan. Shu nechog'lik rost? To'g'ri fikr bildirdingiz. Bu sohada juda ko'p ishlaniladi. Har televideniye, radioda chiqishlarda gapiriladi. O'z-o'zini davolash bu juda hozirgi paytda yoshlarimiz o'rtasida ommabop bo'lib ketyapti. Bu nima desa bo'ladi? Kasallikni o'zini kechib ko'rib chiqadigan bo'lsa, mana misol uchun oddiy o'sha trixomoniyaz, ureaplazmoz yoki bo'lmasa kanareya kasalliklari, so'zak kasalliklarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu kasalliklarni o'tkir kechib o'tgan paytida klinikasi aniq va tiniq ko'rinadi. Bemor doktorga borishga majbur bo'lib turgan bo'ladi. Agar shu bemorlarda hech qanaqa dori ichmasa ham bir-ikki oy o'tgandan keyin tarpid formasiga yoki surunkali formasiga o'tishi bilan kasallikni klinik belgilari sekin-sekin susayib qolishini kuzatamiz. Qanaqadir antibiotiklarni chalapulcha ichish oqibatida bu holat yanada tezlashadi. Ya'ni insonning yaxshilanishi ancha tezlashadi. Lekin bu infeksiya organizmda sekin-sekin saprofit formaga, ya'ni o'sha organizmga joylashib oladi. Joylashib, butta hech qanday klinik belgilarsiz kechadigan formaga o'tib qolish mumkin. Bu holat undan-da dahshatliroq desa bo'ladiki, birinchidan bu holatda davolanish muddati, davolanish etapi juda ham qiyin bo'ladi. Ikkinchidan bu kasallikning asoratlari juda yomon bo'lishi mumkin. Bu qanaqa asoratlar bo'lishi mumkin? Ichki a'zolardagi asoratlar, prostata bezini absessi, Douglas bo'shliq absesslari bo'lishi mumkin. Sistit holatlari, pielonefrit, uretrit holatlari. Shunga shundan bundan tashqari bo'g'im suyuqligi, sinovit holatlariga olib kelishlari mumkin bu holat. Shuning uchun yoshlarimizga aytamizki, shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa o'z-o'zini davolash bilan shug'ullanmaganlar ma'qul. Hozir klassik venerik kasalliklar bilan murojaat qilingan dermatovenerologik uchrajeniyalarda hammasi bepul tekshiruvdan o'tkazib, bepul davolanadi. Hattoki respublikanskiy uchrajeniyalarda ham shu kasalliklar order berilib, shu bepul davolanishlari mumkin. Dorilari ham tekin bo'ladi. Bu klassik venerik kasalliklar. Bu ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklar hammasi bepul davolanadi. Shuning uchun hech qanaqa xijolatsiz dermatovenerologik qabiliga borsa bo'ladi. Qo'liga sep yurishmi hozir juda ham urfga kirgan haligi sepadigan antibakterial, ularning nechog'lik foydasi bor? U teriga aslida zarar emas. Men bir joyda o'qidim, spirtli narsalardan ishlab chiqarilayotgan hozir moda bo'lgan-ku, haligi qo'lni yuvamiz. Sepadigan, lekin bular bevosita allergiyani qo'zg'ash yoki qo'lni zashitni sloy, ya'ni himoya qobig'ini buzadi degan narsalar qanaqa bo'lishi kerak bu holatda? Bir ko'rsatuvni ko'rdim. Unda bir qancha tekshiruv o'tkazilgan, ancha yaxshi o'zi foygan o'sha qo'l tozalovchi vositalar bilan oddiy oqar suvda qo'l yuvish holatini tekshirib ko'rilganda, baribir o'sha qo'lni oqar suvda yuvib, o'sha oddiy bakteritsid suvlarda yuvib tozalansa, bir munchaga ham bezarar, ham bakteritsidli xususiyati yuqoriligini tasdiqlab berishdi. Spirtku, qaytanga spirt ko'proq o'ldirmaydimi? Suvga qaraganda spirtga nisbatan ham baribir oqar suv bakteritsidligi yuqori bo'ladi. Suv ya'ni krandan oqayotgan oddiy xlorkali. Ha, xlorkali suv va o'sha sovun bilan yuvilganda qo'lga ham birinchidan zarar ekan. Qo'lni o'zi fizik kimyoviy xususiyatlarini bilmaslik, qo'ldagi tozalovchi vositalarga nisbatan yaxshiroq tozalar ekan. Uylanmagan va turmushga chiqmagan qizlarga o'sha muammoni aytamanda, bu global muammo-da. Uylangungacha va turmushga chiqqungacha qay yo'lni tanlash? Yo'q, buzilib ketganlar, puli borlar, masalan, fohishaga borishadi va o'sha kasallikka yo'liqadi. Yo bo'lmasa o'sha o'zini o'zi qondirish yo'liga o'tadi. Shuman savol bermoqchi bo'lganim, shuni qanaqadir bir uylangungacha, turmushga chiqqungacha o'zini saqlashdagi yordam beradigan qanaqadir bir vositalar bormi, blokada qiluvchi? Bilmayman, qanaqadir bu yeguliklar qo'shimcha yoki dabavkalar yoki qanaqadir bir tabobat olamda qanaqadir dorilar bormi? Ya'ni o'zini jinsiy maylini haligi sondirish endi sal aniqroq tinchali sondirish. Vaqtinchalik so'ndirish ham baribir albatta bu zarar bo'lishi mumkin-ku. Bu biz ilgari eshitardik, bu harbiy xizmatga borganlarga bron preparatlar berilar ekan yoki qanaqadir dori-darmonlar berilar ekan degan narsalar berilardi, lekin bizda agar bilsangiz, bizning buvolarimiz, buvilarimiz juda voqli
o'ylanib, oxirgi turmush qurishdi. O'sha, siz buni ham bir xislati bo'lsa, bu ham bir xislati bo'lsa kerakki, bir o'sha ota-bobolarimizdan bir to'g'ri taktikasi, to'g'ri qilingan ishlari bo'lsa kerak shu. Boshqa vositalarni bir qancha vositalar bor albatta, jinsiy sustlikka olib keladigan bir vaqtinchalik. Endi bularning hammasi ertaga gormonal disbalansga olib kelsa, uni o'zi ham bo'lib ketishi mumkin. Bundanda jiddiyroq asoratlarga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun bu vositalardan foydalanmagan ma'qul degan. Mani fikrim boshqa, yana bitta alternativ muqobil fikrim bor. Buni siz bunga qanaqa qaraysiz? Shuni fikringizni bilmoqchiman. Ya'ni sport bilan shug'ullanish. Sport bilan masalan o'sha qanaqadir xayol ketayotgan boshqa o'zini kuchini, emotsiyasini, haligi hamma narsasini o'sha sportga bersa, menimcha sal xayol juda ham to'g'ri fikr bildirdingiz. Mana hozir bizaga murojaat qilishadi, hattoki androgen alopetsiya deb aytamiz, androgen soch to'kilish. Yoshlarda shunaqa holat kuzatilsa, biz ko'proq sportda aytamiz. Chunki soch to'kilishidan ham. Ha, soch to'kilishdan ham. Nega? Chunki o'sha androgenlarni qaysidir boshqa a'zolarga sarflash maqsadida biz testosteron bilan testosteron, androgen, testosteron bu erkaklar jinsiy gormonlari to'g'risida gap ketyapti. O'sha erkaklar. Yo'q, menga umumiy qiziqroq. Qizlarda ham bu mavzu qizlarda ham bor ekan. Ularniki qanaqa, qay ahvolda? Ularda ham xuddi shunaqa. Ha, estrogenlar va sport bilan shug'ullansa, jinsiy gormonlarni sarflanishi ko'proq mushaklarga sarflanar ekan. Shuning uchun ham emotsional xatlama ham bo'sh vaqtini yo'qotish maqsadida ham o'sha jinsiy gormonlarni mushaklarga sarflanishini hisobiga bu holat ancha stabillashadi degan fikrdamiz hozir. Sizni sohangiz baribir endi siz masalan seksopatolog bo'lmasangiz ham o'z bizda bormi bunaqa mutaxassislik? Seksopatolog rivojlanmagan mana shu bo'lsa kerakda. Lekin baribir unga aloqadorlik tarafingiz bor, to'g'rimi? Shu borada menga bir hozir siz kelishingizdan oldin fotografimiz dolzarb mavzulardan birini ko'tardi-da. Endi bilmayman, bu ko'proq akusher ginekologga bog'liq narsami, balki o'zingiz fikringiz yetasiz, balki bilarsiz, baribir shifokorsiz, oliy toifali. Ya'ni qizli pardasi borasida ko'pchilik turmushga chiqishdan oldin qo'pol qilib aytganda tiktirib shunaqalari chiqib ketgan, aka deyapti hozir fotograf, bilmaysiz. Qanaqa qilib shuni yo'lini olishmi, adashmaslik. Nechta oilalar ajrashib ketyapti, nechta oilalar bilmayapti. Qanaqa kelinni olyapti? Masalan, hammasi endi kojvenerologga olib boraolmaydi, hammasi akusherga olib boraolmaydi. Oddiy standart o'tayotgan haligi anaqalar vivis qila olmas ekan ko'pchilik. Mana shu masalada dolzarb mavzuda, shu oilaga bog'liq kerakli narsa. Qanaqadir bir bilgan maslahatingiz bormi? Hozirgi kunda bizda juda ham bir juda ham vazirligimiz, sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan bir proyekt bor. Juda ham yoqadi bu proyekt. Turmushga chiqayotgan, turmush qurayotgan o'g'il-qizlarimizni tibbiy ko'rikdan mukammal o'tkaziladi. Bu narsani shunga ishonchingiz komilmi hozir shunaqa o'tkazilayotganligiga? Endi bizga murojaat qilib kelishadi, ko'p nima deydi, simulyatsiya qilgan analizlar bo'lishadi, bo'ladi. SPC, filiz yoki boshqa kasalliklar bo'yicha simulyatsiya qilgan o'sha kelangan bemorlarni bizga yuborishadi. Biz juda ham boshidan oxirigacha tekshirib beramiz. Qizlarni turmushga chiqayotgandan oldingi holati to'g'risida gaplashadigan bo'lsa, biz bir teskari fikrni bildiraman. Masalan, kuyovlik kirib chiqqandan keyin ko'p holatlarda qiz bola ekan, qiz bola emas ekan degan xulosaga kelishligi ham bunga shoshilish kerak emas. Qizlik parda har xil ko'rinishda, har xil joylashishda bo'ladi. Fiziologik holatda o'sha qizlik parda bo'lishi mumkin. Elastik holatda bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa kalsividni holatda bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa o'sha bachadon bo'ynisiga yaqin joylashgan holatda bo'lishi mumkin. Hattoki shunaqa holatlarni ham eshitganmiz, o'zingiz ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz-ku. Tug'ayotgan ayolni tug'ish protsessi davomida o'sha qizli pardani oxirigacha olinishi. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Bu degani yoshlarimizga aytsa bo'ladiki, bir pasta biz xulosa qilishimiz kerak emas-ki, shu kelin qiz bola emas ekan. Ya'ni razmerlar ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Razmerlar ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Ikkinchidan boyga yetgan elastik holatda bo'lishi qizli parda. Keyingisi kalsividni holat. Kim bo'lsa o'sha orqa
bachadon ga yaqinroq joyda joylashganlik holati. Bular jinsiy aloqa birinchi jinsiy aloqa paytida qizlik parda olinganligi to'g'risida dalolat bermasligi ham mumkin. Shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, vrach ginekolog ko'riyiga borgani ma'qulroq. Shoshmasdan, emotsiyani. Endi bizda bilasizlar, bunaqa gaplar tez tarqaladi. Ko'chaga chiqib, bittasiga siz 2 soatdan keyin 100 ta odam eshitadi bu narsani. O'shaning uchun qizishanini ham o'ylab, xulosa qilishdan oldin yaxshilab o'ylab, 100% xulosaga kelib, keyin shifokorga borgan. Keling, mavsumiy kasalliklar va ularni oldini olish borasida gaplashsak, ya'ni yoz. Siz juda ham menimcha eng ko'p mijozlaringiz yoz paytida kelsa kerak, chunki terlash va bunga bog'liq oftob nurda yurish va tabiiyki eng dolzarbi bu bassaynlarga borish. Mani bir yaqin bir tanishim Moskvadagi aytgandiki, hech qachon bassaynlarga bormanglar degandi-da. Baribir o'sha yerda bittasi yuvinib chiqib ketdi, bu yuvindi, yuvingan suvga qani qilsan kirasan. Elementarni va har birta odam har xil kasalligi bor, bu o'sha hali aytganingizdek ko'pchilikniki ko'rinmaydi, chechenya. Siz ko'rinmaydi, lekin o'sha yerda o'zini qanaqadir kasalligi bo'lishi mumkin. Va yana shu izohlarda ham ko'pchilik qoldirgan asosiy venerologik kasalliklar shu basseyndan ham o'tadi deyshadi. Bunga nima deysiz? Buni inkor qilib bo'lmaydigan bir holat bu. Demak, jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklarni ko'pini ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, bular ko'pi asimptomli, ya'ni hech qanaqa klinik belgilarsiz kechadigan kasalliklar ko'p. Bizga juda ko'pchilik insonlar murojaat qiladi. Men umrimda hech qanaqa begona ayol bilan bo'lmaganman yoki begona erkak bilan bo'lmaganman. Qattan bo'lishi mumkin bunaqa jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasallik degan holatlar bo'ladi. Albatta, biz o'tkir kechuvchi kasalliklarni bassen, sauna yoki bo'lmasa o'sha unitazlardan yuqish holatini kam ko'ramiz. Ayniqsa o'sha torch infeksiyalari bor, xlamidioz, ureaplazmoz, mikoplazmoz degan kasalliklarimiz bassen sauna'dan yuqish ihtimoli bor, yo'q emas. Albatta ehtiyot bo'lgan yaxshi. Bundan tashqari qanaqa ehtiyot bo'lish mumkin? Bassenga bo'ldi, keldi, tushdi suvga. Bo'lsa o'sha yerda kasallik. Qanaqa qilib oldindan nimadir surish kerakmi yo chiqqandan keyin nimadir surish kerakmi badanga? Bizda bir qancha himoya vositalarini kiruvchi bir qancha preparatlarimiz bor. Masalan, konkretni aytadigan bo'lsa, xlorgeksidin migilkanat degan preparat bor, yoki bo'lmasa miramistin degan preparat bor, yoki bo'lmasa gibitan degan. Bu bolalarga ham, bolalarga ham, qizlarga ham. Rosiseptin degan preparatlar bor. Ya'ni bassenga tushdan oldin shuni sursa bo'ldimi? Yo'q, bu bassenga kirib chiqqandan keyin именно shu jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklardan himoyalanish uchun ishlatsa bo'ladi. Endi bu narsani bu kulgili, misol uchun unaqa narsa bassenga kirib chiqib ishlatish. Lekin bundan ham oldin, endi siz juda chuqur so'rayotganingizga aytaman. Bundan ham oldin biz o'sha bassenga kirayotgan bassenimizni sanitariya holatini men o'zi administratsiyasiga kirib, qanaqa darajada tozalik ishlari olib borilish to'g'risida o'rganib chiqib, o'sha bassenga keyin qatnaganlari ma'qulroq. Men hech kim unaqa qilmaydi-yu, bilamiz-yu, boramiz, bo'ldi, kiramiz, cho'milamiz, ketamiz. Bolalar bilan boramiz, qilamiz. Bolalar bilan boramiz. Ertaga ham mana o'zingiz ham aytyapsiz, kelishadi, qattan bunaqa kasallik. Lekin dar haqiqat yozda ko'p kelishadi, to'g'rimi? Albatta. Venerologik kasalliklar aynan. Venerologik kasalliklar albatta dam olish sezoni bo'lgani uchun, yozda ko'pchilik dam olganligi uchun toqqa chiqish, bassenlarga, saunalarga borish ko'payganligi. Lekin saunadan eshitmayman, chunki o'rta temperatura yuqori bo'lganiga balki bakteriyalar o'lib ketar. Lekin bassenga bormadan keyin. Bassen saunada albatta bassendan bo'ladi-ku. Ikkinchisi saunada o'ta tashqarida o'tiradigan shtabchalaridan yoki bo'lmasa kontakt orqali yuqadigan kasalliklar bor. Ya'ni zamburug'li kasalliklar. O'sha tapchikka kiyiladi. Genital gerpes deymiz. Jinsiy yo'l bilan yuquvchi gerpes. Bu ham virusli kasallik, bularni ham yuqqan holatlarini ko'rganmiz. Endi siz maslahatingiz haligi hech kim ham borib qanaqa tozaladimsa, ha, xos tozaladi degani bilan baribir ishonib qola olmaymiz. Siz o'zingiz oilangiz borasizmi bassenlarga? Bassenga men oilam bilan to'rsini tomon bormayman. Demak, yaxshi maslahat bormaslik. Biz o'zi o'tbetki bassen tachaligiga boradigan bo'lsam, albatta men o'zim borib bir kun oldin suvni albatta almashtirib, keyin oilamizdan shu to'rsman, o'zim qo'rqaman. Umumiy bassenlarga borishga.
asosiy maslahat shu ekan-da, undan ko'ra bormagan yaxshi, chunki juda ham ko'plab kasalliklar shu yerdan chiqar ekan-da, o'zingiz ham aytib turasiz, zamburug'dan boshlab. Menda informatsiya bu kasalliklar to'g'risida informatsiya ko'p bo'lgani uchun, yoki bo'lmasa shunaqa holat ko'p kuzatilganligi uchun eshitganman shunaqani, o'zim O'zbekistonda bo'lganmi yo'q bilmayman, lekin bassendan ham ikki qat bo'lib qolish mumkin qiz bola. Bunaqasini men eshitmaganman, bu hasl tariqasida yetishgan bo'lsa. Yo'q, lekin shunda texnik taraflama imkoni bormi? Yo'q, menimcha bo'lmas kerak. Bunaqasi bo'lmagan. Bassendagi abiyomdagi suv endi menimcha naqa bo'lmas kerak. Men ishonmayman, men ham eshitganman, bassendda hasl tariqasida eshitganman-ku, lekin unaqa narsaga men ishonmayman. Off-topda yurish, masalan, ultra fiolet nurlardan saqlanish yoki bo'lmasa off-topda yurishda qanaqa kasalliklar ko'proq chiqadi? Masalan, bizani saytimizga bog'liq bir faxrli inson xayriya targ'ibot loyihasi bor. O'sha yerdagi oqqon bilan kasallangan bolalarni endi oq leukemiyani baribir haligacha topilmagan. Nimadan bo'lishi? Primerni aniqlab bor, qo'rqib ketish, nimadir va shularning orasida adashmasam, off-topda, ya'ni ultrafiolet nurlar radiatsiya kiradi deb ham to'g'rimi? Ko'p yurish deyshadi. Shunga sizning fikringiz, off-topda yurish UF indekslari ko'payar ekan qanaqadir kunlari o'zi? To'pi to'g'ri mavzu, hozirgi kunda albatta dolzarb, bizda ham bir qancha kasalliklar bor. Bu kasallik bilan kasallangan kasalliklarni o'zi umuman fotodermatozlar deb ataladi. Bir katta glava kasalliklar. Bu kasalliklar albatta hammasi o'sha quyosh bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar. Quyoshdan saqlovchi bir qancha krem masla bor. Bu naslidan, marhamlardan foydalanib yurgan yaxshi. Terimda hech qanaqa quyoshga allergiya ham yo'q. Men terim quyoshga yaxshi chidamli. Hech qanaqa reaksiya bo'lmaydi degan odamlarga ham maslahat berardik. Hech narsa qilmaydi, sochin o'sha quyoshdan saqlovchi marhamlardan foydalanib ko'chaga chiqsa. Bu o'z-o'zidan nafaqat terida bevosita bir muddatda paydo bo'lmaydi. Teridagi protsess bundan tashqari bir qancha kanserogen omillarga ham olib kelishi mumkin. Ya'ni o'sma kasalliklariga olib kelish ehtimoli ham bor bu quyosh nurini. Shuning uchun o'sma bu onkologik. Onkologik. To'g'ri aytmanda endi bor ekanda shunisi. Albatta, shuning uchun biz quyoshli kunlarda yurganimizda shu quyoshdan saqlovchi kremlardan foydalanib yurganimiz ma'qul. Zagar olish o'zbekcha qanaqa bo'ladi? Zagar olish, masalan, ko'pchilik chetga borib, dam olib kelganda qizarib ketiladi. Zag oftobdan kuyish masalasi bo'yicha bittasi savol bergan. Endi u zagar nimaligini bilmasa ekan, biz o'rtoqlarimizdan dam olib keldik. Butun belarimizni ana haligi narsa pufekchalar bo'lib ketdi. Endi men tushunishim bo'yicha shunda anamnizi deydim, bildim, shuda u zagardan kuygan. Nima qilishni bilishmayapti bechoralar, mineralogik kasallik deb o'ylashibdi. Buni mana shunaqa holatlarda eng yaxshi usul qaysi? Uy muolajasi deyli, masalan, apteka yo'q. Qatuvmi, rostdan ham shu qatuv yopishtirish kerakmi o'zi shu hali kuygan joylarga? Qatuv albatta teridagi florani, mikroflorani yaxshilaydi. Albatta, agar uy sharoitida bo'lsa, o'sha qatiqlardan foydalangani ham ma'qul. Umuman, agar ahvollari og'ir bo'ladigan bo'lsa, albatta dermatovenerolog ko'rigiga borganlari ma'qul. Soch to'kilishi juda ham so'nggi payt endi ekologiya deyishadi, balki bu shampunlar bilan bog'liqdir. Masalan, bizning san'at olamimizda Alisher Uzoqov, Rustam Mahmudov, Bahrom Nazarov, Doston Boydillayev va Davron Ergashevlar soch to'kilib, ular kelgan ektirgan holatlar ham bordi. Bu ikkinchi masala, hozir bu to'g'risida ham so'ramoqchiman va shu kerakmi o'zi? Masalan, Rustam Mahmudovda bilishimiz bo'yicha bu yaxshi holatga olib kelmagan. Boshdir soch ektirganlik. Va umuman keling, oldin boshdan boshlaymiz. Bu faqat erkaklarga emas, ayollarga ham juda ham dolzarb masala. Shampun tanlash, soch to'kilishi va uni oldini olish haqida. Soch to'kilish holati bir qancha turlari bor. Biz o'sha aytamiz, siz aytasiz, mana o'choqli alopetsiya bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa o'sha androgen. Dumaloq-dumaloq to'kiladiganlari bor o'sha alopetsiya-ku. O'choqli alopetsiya deb ataladi bu narsa. O'choqli alopetsiyani yaxshisi o'sha konservativ davo bilan davolagan ma'qulroq. Ko'p holatlarda soch ekish holati bu o'sha androgen soch to'kilish holatlarida, ya'ni o'sha yoshga bog'liq bo'lgan soch to'kilish. Yoshga bog'liq deysiz, hozir yoshlarimiz ham soch to'kilib ketyapti-da. Yoshlarimizda ham to'kilyapti albatta. Endi bu baribir androgen soch to'kilish holati bu xos to'kilish. O'ziga xos to'kilish. Shunaqa holatlarda soch ekish amaliyoti bajariladi.
Hozirgi kunda bir qancha tibbiy muassasalarda soch ekish holatlari kuzatilyapti, lekin sifatli o'sha aynan bu yangi kirib kelgan respublikamizga uncha ko'p bo'lmadi. Juda ham ko'p odamlar hali soch ektirib natija olmagan soha bo'lganligi uchun albatta naushniroq, ilmga yaqinroq bo'lgan holatda bu amaliyotni bajartirganlari ma'qulroq. Hozirgi kunda bizani respublika ixtisoslashtirilgan dermatologiya venerologiya ilmiy amaliy markazida shu alohida soch bo'limi ochilgan. Soch bo'limi ochilgan. Shu yerda soch bilan bog'liq bo'lgan hamma kasalliklar boshidan oxirigacha o'rganib va davolanadi. Profilaktika soch ekish holatlarini ham bir qancha turlari amaliyot qilinadi. Shu shampunlar bilan bog'liq aytadigan bo'lsa, yoki ekologiya mana yoshlarimiz, qizlarimizda endi bu o'choqli o'sha alopetsiya emas, shunchaki soch to'kilishi masalan, uni oldini olish nimalar qilib ko'rishmaydi va shampunlarga ishonish mumkinmi? Masalan, men bilishim bo'yicha endi sostavini qarash kerak. U yerda lauret sulfat natriy bu ijobiyroq ekan teriga, lauret sulfat ammoniy esa razrajeniya qilar ekan va o'shaning natijasida qazg'oya ham va soch to'kilishi ham bo'lar ekan. Shu masalada siz o'zingiz hech o'zingiz qanaqa shampunlardan foydalanasiz masalan, yoki siz o'sha xabaringiz bor-ku masalan, ishonasizmi hammasiga yoki sostavini ko'rasizmi? Soch to'kilish holati albatta bu faqatgina boshning sochli qismidagi teriga bog'liq emas. Bundan tashqari ichki a'zolarga ham bog'liq. Alopetsiya holatini biz multifaktorial etiologik holat deb bilamiz. Buni olib keluvchi sababisi faqatgina shampun emas, yoki bo'lmasa faqat boshning sochli qismidagi teri emas, hattoki o'sha ya'ni ta'kidlab o'taman, ichki a'zolarga ham bog'liq bo'lishi mumkin. O'sha terini, o'sha yog' qavatini, o'sha follikulani holati ko'rib chiqiladi. Shunga qarab biz shampunlarni tanlaymiz. Bilamiz, hamma shampun chiqaradigan kompaniyalar bir soch to'kilishiga qarshi qanaqadir o'zini brendini ishlab chiqarishga harakat qiladi. Lekin men bu shampunni ishlatsanglar bu soch to'kadi, bu shampunni ishlatsanglar soch to'kmaydi degan xulosa eta olmaymanki, chunki har bitta insonning boshi o'ziga xos mikroflorga ega, o'zini bir yog'liq, yog'liq emas, quruq shunga bog'liq spesifik holatiga ega. Shuning uchun o'shandan kelib chiqqan holatda bizani trixologiya bo'limimizga murojaat qilsa, hattoki u yerda bizga o'sha shampunlarni qaysi kislotnosida, qaysi holatda qanaqa shampunlarni ishlatishni ham podbor qilib berishadi. Ya'ni analiz qilishadi, sochni olib, boshga ko'rib, trixoskopiya degan diagnostika turimiz bor. Bu anchadan beri bizda o'sha o'tkaziladi. O'sha sochni follikulasidan tortib, teri osti yog' bezlari hammasi ko'rib, o'sha holatdan kelib chiqqan, kelib chiqib bizga shampun berishadi. Xalq tabobati taraflama uyda qilinadigan muolajalarga nima deysiz? Masalan, kimlardir sarimsoq boshiga suradi, sasitib qaptalab, kimdir piyozdan nimadir qilishadi va qattiq ham qilishadi. Bularga bu sochga to'kilish holatini qaytanga yana ham mana qo'rqib kuchaytirib yuborishi mumkin, yoki bo'lmasa ba'zi holatlarda yordam bergan holatini ham kuzatamiz. O'zi umuman alopetsiyani to'kilish etapi bor, o'sha statsionar etapi bor va regressiya, ya'ni tuzalish, progressiv, statsionar va regressiv holatlari bor. O'sha holatlarga qarab bizda dori muolajalar buyuriladi. Men masalan bilmadim, o'sha bizda mana shu respublika ixtisoslashtirilgan dermatologiya va venerologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida sochga bog'liq mana shunaqa narsa. Endi o'zingiz o'ylang, o'tgan yosh erga tegmagan qiz sochimmi deb kiryapti, birov ko'rib qolsa voy venerologiyadan chiqib keldi anu qiz degan gap bo'ladida. O'shanga savol, shu qanaqadir ajratib qo'yish yoki bizani markazga murojaat qiladigan asosiy kontingent bizda kosmetologiya bo'limimizda, dermatokosmetologiya bo'limimizda bor, trixologiya bo'limimizda bor, dermatologiya bo'limimiz bor. Shuncha bo'limlarni ichida dermatomikologiya bo'limi, shuni ichida qanaqadir venerologiya chastimiz ham bor. Endi menimcha faqat venerologiyadan iborat emas.
Bemalol borsa bo'ladi. Albatta. Xonanda baribir prokurorchining brend yuzi efirda ko'p ko'ringandan keyin yoshlarimiz, akselerator yoshlar hamisha taqlid qilishga tushadi. O'shani kiyimi, bosh sochi unaqa bunaqa. Sizlarning sentrlarda kosmetologiya bor. Demak, sizlarda adashmasam o'sha botoks qiladigan yoki labga gel qo'yadigan, ko'krak va hokazoncha unchalik bilmadim, lekin o'sha botoksga bog'liq ana nit tilla anaqalar qo'yishlar bor adashmasam sizlarda. Yo'q, bor. Lekin Toshkentda bizani mashhurlarimizni ko'p murojaat qiladigan bu o'sha ko'chadagi meditsinskiy sentrlar, markazlarga murojaat qilishadi va o'shalar haqida to'xtalishingizni xohlardim. Bu bevosita endi teriga anaqa qilyapti-yu, ularning natijasi qanaqa, u necha oylik ular nazoratda, baribir u qanaqa vrachlar o'zi ular, kosmetologlar? Juda dolzarb mavzu. Demak, men aytgan bo'lardimki, bu botoks qo'yish yoki bo'lmasa o'sha mezaniti bilan shug'ullanish yoki silikon yoki boshqa teri bilan bo'ladigan muolajalarni albatta vrach dermatolog kosmetolog bilan amaliyot o'tkazgan yaxshi deb o'ylayman. Hozirgi kunda ko'chadagi hamma kosmetologiya bo'limlarida hech qanaqa qo'lida vrachlik imtiyoz bo'lmagan shifokorlarni ham shifokor emas, o'sha imtiyoz bo'lmagan kosmetologlarni ham ko'ramiz. Ular shunaqa muolajalar o'tkazishyapti. Albatta, bular o'zligini tajribasidan kelib chiqqan holatda qilishayotgandir. Lekin juda sifatli va o'sha ertaga asora chaqirilmaydigan holatda dermatokosmetolog muolaja olaman desa, albatta vrach dermatokosmetolog huzuriga borishganligi ma'qul. Sizlarda bor. Albatta, bizning markazda shu davlat tasarrufidagi respublika miqyosidagi o'tkazilgan o'sha joriy qilingan dermatokosmetologiya kafedrasi ham bor va dermatokosmetologiya bo'limimiz ham bor. Shu bo'limimizda shu yerda qilinadigan barcha muolajalar bajariladi. Uni oqibatlari nima bilan tugashi mumkin? Masalan, o'sha mahoratli, o'sha o'zini o'z ishini ustasi, ya'ni shifokor, vrach qilmagan mashi chetdagi xususiy kosmetologlarga murojaat qilganlarga. Ayniqsa yuz terisida bir qancha nerv tolalari, retseptorlar bundan tashqari juda ham a'zolar uchun muhim bo'lgan bir qancha nerv tolalari joylashgan. Shu muolajalarni noto'g'ri qilinishi oqibatida terida bir qancha asoratlar chaqirib qolinishi mumkin. Bu borasida albatta biz dermatokosmetolog bir suhbatiga chaqirsangiz ham bo'ladi. Bizning markazimizda bir qancha dermatokosmetologlarimiz bor. Juda malakali bir savollaringizga javob olishingiz mumkin. Endi bevosita sizga berilgan savollarni ayrimlarga murojaat qilamiz, ya'ni ko'pchiligiga masalan hozir javobni berib bo'ldingiz. Tatuirovka masalasi bo'yicha nima deysiz? Tatuirovka sizlarda qilishadimi sentrda, sizlarning kosmetologiyalarda? Bizani kosmetologiya bo'limimizda tatuirovka qiladigan shifokorimiz yo'q. Davlat tasarrufida bo'lgan. Lekin bizda tatuirovkani olish, optishash, o'chirish apparatlari olingan, hozirgi kunda shu bilan shug'ullanishyapti. Shunaqa savol berishibdi-da, masalan, badandagi gugurt qutichi o'lchamidagi tatuirovkani yo'qotish uchun nima qilish mumkin deyilgan. Buni boshqa yo'l bilan qilib bo'lmaydi. Albatta, sizlarga murojaat qilish kerak, to'g'rimi? Kaft tomonini ortiga sepkil toshgan. Bundan qanaqa davolansa bo'ladi? Umuman sepkil qo'liga chiqqanmish. Sepkil bu teridagi melanistlar faoliyatini buzilishi bu. Albatta bizani o'sha kosmetologiya bo'limimizda bu bilan juda ham mukammal shug'ullanishadi. Albatta murojaat qilsa bu muammolarni yechim topishadi. Bepushtlik masalasi bo'yicha ham savollar yo'llang deganimga 6 yil oldin oilali bo'lganida farzandimiz yo'q. Abort qilgan ekan oldi. Endi bolali bo'la olmayman degan. Mash masalan hech tushunmayman. Bir kimlardir farzandli bolalaydi, kimlardir bo'la olmaydi abortdan keyin. Bu birinchi farzandini qilish bilan bog'liq bo'lgan narsami yo? Abort masalasi bu juda davlat tomonidan nazoratga olingan bir masala. Birinchi homilani abort qilishdan keyingi holat bu albatta o'sha bachadonni ichki ishlar qavatini getrama yetkazish hisobiga bola bo'lish ehtimoli sal kamayadi, lekin
bu holat 100% bepushtlikka olib keladi degani emas. Ko'p holatlarda ikkilamchi bepushtlikka olib keladi. Papilloma kasalligi haqida juda ham ko'p savol oldim. Bu kasallik yuqumlimi, yo'qmi? Yana kimlardir aytganki, bu bora-bora onkologik kasalga ham aylanib ketadi deganlar ham bor. Nima o'zi u kasallik? Papilloma virus kasalligi asosan virusli kasallik bo'lib, teridan teriga yuqishi mumkin bo'lgan kasallik. Virus. Hattoki bu jinsiy yo'l bilan ham juda ko'p yuqotgan holatlarni ko'ramiz. Endi bu onkogenist o'sma kasalliklariga moyilligi borasida gaplashadigan bo'lsak, buni yuqori va past onkogenist holatlari kuzatiladi. Ya'ni o'sha bizani markazimizda hozir shu holatlar ham diagnostika qilinmoqda. O'sha polimeraz zanjir reaksiyasi orqali o'sha so'gal xalq tilida biz so'gal deb aytamiz. Shu so'gallar shilliq qavatlarida kuzatilishi juda ko'p o'sma kasalliklariga bilan asoratlanish holatlari bo'lishi mumkin. Bir qancha davolash usullari bor papilloma virusi. Ya'ni kriodestruktsiya usuli bor. Xalqona qilib aytganda suyuq azot bilan davolash, koagulyatsiya tok bilan davolash, koagulyator yordamida kuydirib olib tashlash, undan tashqari kimga qanaqa suyuq tanlayveradi? Bir qancha dori vositalarimiz bor. Shu dori vositalar orqali biz bu papillomani olib tashlasak bo'ladi. Undan tashqari yana bu kasallikni qaytalanmaslik uchun biz o'sha induktor interferonlardan foydalanishimiz va immuno stimulyator preparatlaridan va protivirusli preparatlar, virusga qarshi preparatlardan foydalanganimiz ma'qul. Oq hol nima degani u? Shunaqa savol berishdi. Oq hol degani lotincha bu immunus albus deyiladi. Bu kasallik deb aytilmaydi, oddiy hol. Shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Buni ko'pincha o'sha vitiligo, pes kasalligi bilan adashtirishadi. Buni aniq diagnostikasini qilish uchun biz gistologik tekshiruv o'tkazamiz va xulosa beramiz. Psoriaz kasalligi onadan bolaga o'tadimi va umuman yuqumlimi bu kasallik? Kasallik kontakt orqali yuqmaydi. Kontakt orqali yuqmaydi bu kasallik. Kasallikni etiologik faktori multifaktorial hisoblanadi. Buni kasallikni albatta biz etiologik, ya'ni olib keluvchi sababchisini hali aniq tanib bilmaymiz. Ko'p holatlarda biz o'sha umumiy klinik analizdagi xulosa qilib kasallikni etiologik faktorini aniqlashga harakat qilamiz. Lekin bu kasallik onadan bolaga, nasldan naslga o'tish holatlari ko'p kuzatiladi adabiyotda. Nasliy kasallik deb ham olishadi bir qaysidir olimlarimiz. Lekin bu 100% aniq faktor emas bu nasldan naslga o'tishi. Juda ham ko'p savollar yana o'sha mavsumiyga, ya'ni terlashga bog'liq bo'lgan savol berishgan. Yozda grippga nok, особенно у мужчин летом страшно воняет. Erdan anaq qilgan shekilda. Mana shu oyoq terlashi va sasishi deymiz. Anaqa tilda, meditsin tilida nima bilmayman, anqishimi balki. Oyoq, qo'l va qo'ltiq terlash holatlari albatta bu shu kasallikmi? Muammoli. Bu fiziologik holat emasmi? Fiziologik holatki qaysidir tomonlama. Demak, terlash, ter bezlari hammamizda bor. Terlash holati bu fiziologik holat. Lekin ko'p terlash, ifor chiqarish, ifor chiqarib terlash holatlari albatta qaysidir tomonlamada tomonlama fiziologik o'zgarishlarga kirmaydi bu. Terida juda ham ko'p terlash holati yoki bo'lsa, terimiz sassiq bo'lib chiqishi holatlari bu albatta bir kasallik. Biz bilamiz, asmidroz degan kasalligimiz ham bor. Bu kasallikda terini juda ham sassiq, sassib terlash holati kuzatamiz. Bundan tashqari bizga ko'p yoshlarimizga qiziq bo'lgan teridagi zamburug'li kasalliklar va shu zamburug'li kasalliklarni hisobiga terlash kuchayadimi degan savol ko'p tushgan. Albatta, zamburug'li kasalliklar hisobiga u darajada terlash kuchaymaydi. Terlash kuchayish bu ko'proq o'sha steneovratik yoki nevrologik yoki endokrin kasalliklarni hisobiga ko'proq bo'ladi. Hozirgi kunda bir qancha preparatlar bor. Ya'ni sasimasdan terlash bu nevrologik, ya'ni hid bilan chiqishi bu zamburug'liga kiradi. Teriga bog'liq holat bo'lishi ham mumkin. Yuqumlimi? Zamburug'li kasallar albatta yuqumli. Yangi preparat chiqdi, bu bo'lib o'zimizdan O'zbekistondan chiqqan preparat, Nosvit degan preparat bor. Nosvit? Nosvit. Terlashda juda ham samarali ekan.
Lekin o'ziga yarasha o'sha antipresturantiga o'xshab, o'ziga yarasha ba'zi bir holatlarda asoratlarni ham chaqirib qolgan holatlarni ko'rsatdik. Manikyur qildirgan, mana ko'pchilik boradi-yu shunaqa ommaviy joylarda, ko'pchilik kasallikni o'shatdan yo'qotadi, hattoki spitni ham yo'qotadi deyshadi. O'sha manikyur xonalaridan, tish doktorlaridan, endi tish doktorlaridan boshqa masalalar yo'q, lekin manikyurdan shu qadar zararlimi u ham? Teridagi zamburug' kasalliklari bu endogen omil bo'lib, albatta tashqaridan yo'qadi. Bu kasallik ko'proq biz kuzatamiz o'sha kosmetologga murojaat qilishganda pedikur, manikyur muolajalaridan keyingi yuqqan holatlarni ham kuzatishimiz mumkin. Yana o'sha shaxsiy gigiyenaga qaytishimizga to'g'ri keladi. Albatta biz shaxsiy gigiyenani o'zimizga joy qo'yganimiz juda ham ma'qul ish bo'lardi. Hamisha biz shaxsiy gigiyenaga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki o'sha manikyur pedikurga boradigan odamlar regularna bo'ladi, ahamiyat beradigan bo'lsa, hamisha borishadi. O'shaning uchun o'zligi bitta to'liq navro olsa, bu maqsadga muvofiq bo'lardi. Vitiligo, ya'ni pes kasalligi deyiladi xalqimizda. O'sha pes kasalligi bo'yicha nasldan naslga o'tmaydi deyilgan. Ya'ni lekin nevaraga ham o'tishi mumkin, farzanddan farzandga o'tmasa, lekin nevaraga o'tishi mumkin. Bu holatda bu vitiligo kasalligining irsiylik holati kuzatiladi. Chunki biz irsiy yuqish holatini, o'tish holatini biz inkor qila olmaymiz. Kasallikni yana bir bor aytamiz, olib keluvchi faktori multifaktorial, ya'ni bir qancha omillar bo'lishi mumkin. Asosan o'sha ichki a'zolardagi o'zgarishlarni hisobiga stress eng ko'p uchraydigan asoratlardan bittasi, keyingisi oshqozon ichak sistemasidagi buzilishlar. Bu kasallikni o'sha yuzaga chiqish holatini kuchaytiradi. Bepushtlik deyilganiga bu yerda yana bir savol berishibdi. Turmush o'rtog'im umuman hech qaysi go'sht turini yemaydi. Tug'ma shunaqa 9 yildan boshqa farzandimiz yo'q. Go'sht yemaslikka aloqasi bormi? Lekin osma sho'rva palovi va boshqa ovqatlarni yeydi, faqat go'shtini o'zi yemaydi. Va erkakni kuchlantirish dori vositalari va yoki boshqa tabiiy yo'li bormi? Birlamchi bepushtlikka olib keluvchi asosiy faktor deb biz go'sht yemaydigan insonlarni aytolmaymiz. Go'sht yemaydigan insonlar biz hayotda bir qancha kuzatganmiz, qancha farzandga ega bo'lib, vegetarianlar misol uchun biz Yevropa davlatlarida juda ham bu holatni ko'p kuzatamiz. Lekin bu asosiy faktor emas. Bir bizani muassasaga murojaat qilib, bu sohada suhbatlashib, buni etiologik, ya'ni olib kelayotgan sababini aniqlash borasida ko'rib chiqsak bo'ladi. Teridagi ruschasiga aytganda gusinaya koja degan kasallik haqida so'rashibdi. Uni qanaqa yo'qotsa bo'ladi? Shunaqa kasallik bormi? Bir qancha kasalliklar klinik ko'rinishi sifatida kechadigan holat teridagi asosan o'sha blistash temiratka deymiz yoki o'sa boshqa qipiqli temiratkalarda terida o'sha gusinli koja holati kuzatiladi. Asosan bu organizmdagi o'sha vitamin A va C vitaminlarining yetishmovchiligi hisobiga kelib chiqadigan holat. Bemorlarimizga shu holatda ko'pincha o'sha A vitaminiga boy bo'lgan mahsulotlardan berib bu kasallikni davolaymiz. Va mahalliy shu A vitaminiga boy bo'lgan mahsulotlarni mahalliy foydalanishga ham buyuramiz. Psoriaz kasalligi davosi yo'qmi? Hozirgi kunda bu kasallikni radikal davosi yo'q desa ham bo'ladi. Uzoq vaqt remissiyaga chaqiruvchi bir qancha davo muolajalari bor. Albatta biz bu natijaga erishishimiz uchun o'sha kasallikni olib keluvchi faktorini, ya'ni o'sha etiologik faktorini aniqlab olib, shu borada ishlasak, biz bu kasallikni uzoq yillar, hattoki shunaqa holatlar ham bo'lgan, umrini oxirigacha ham remissiya holatiga tushirish holatlarini kuzatganmiz. Endi bu radikal davo degani emas baribir. Yuqumlimi o'zi bu? Yo'q, teridan teriga yuqmaydi bu kasallik. Bunday emas. Streptodermiya kasalligi qo'yilibdi. Tashxis o'zim dorixonada ishlab turib, qizimni toshmalarga davo topolmayapman. Iltimos maslahat bersangiz deb. Streptodermiya kasalligi albatta bu terini streptokok infeksiyasi bilan zanlanishi, yallig'lanishi bilan kechadigan kasallik. Bu kasallikda albatta mana shifokorga murojaat qildilar, ko'proq antibakterial preparatlar buyurilgan bo'lsa kerak. Farzandlarini suvdan, shirinlikdan, shaxsiy gigiyenasiga e'tibor berib davolasalar, albatta tez tuzaladigan kasallik streptodermiya kasalligi. Vitiligo kasalligi haqida umuman
ilacı yok mu şunun? Hazır günde vitiligo keselliği bilen kesellengen bemorlarımızda birkaça yengi doğa usulleri çıkan hatta ki bizden merkezimizde deyen birkaça bütün dünyada kam kılınvatken işle hazır günde kılınvatı bizden merkezimizde. Demek melanistar perisetika deb aytamiz, o'sha teridagi oq dog'larni o'rniga rang beruvchi pigmentlarni shu tog'ga ko'chirib o'tkazish muolajalari bajarilyapti. Bu juda ham original dog' usullaridan hisoblanadi. Butun dunyoda. O'smirlik yoshidan o'tgandan keyin yuzdagi ugriylar, yuzdagi qizarish, Demodikoz kasalligi yoki pushti husnbuzar kasalligi. Bu kasallik albatta o'sha teridagi yog' bezlarining faoliyatini buzilishi hisobiga kelib chiqadigan bir kasallik bo'lib, umuman olganda demodiks follikulorum degan bu kasallik to'g'risida hozir suhbat boryapti. Bu parazit terida, sog'lom terida ham uchrashi mumkin. Yuz terisida faqat uchrashi mumkin, lekin bu parazitni patogen formaga o'tishiga olib keladigan bir qancha sabablar bor. Ya'ni asosiysi o'sha teri yuz terisidagi yog' bezlarini faoliyatini buzilishi. Shu holat albatta shu teridagi ugriy deb aytamiz, hozir shu ugriy kasalligining rivojlanishiga olib keladi. Qanaqa davolash kerak? Demodiks miqdorini aniqlab, birinchi o'sha albatta biz demodiksga qarshi dori muolajalar ishlatamiz va o'sha yallig'lanishga yo'q bezlarni faoliyatini yaxshilaydigan dori muolajalarni o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Ko'pchilikda ikkilamchi savol bo'ladi, nima shu masala bo'yicha? Kimdir siqish kerak, spirt bilan artish kerak, 3 soniyalar deydi. Kimdir o'sa siqish mumkin emas, terda dog' qoladi deydi. Shunga nima javob berasiz? Kasallikni albatta vrach maslahati bilan birga davolagan ma'qulroq. Bu yiringchalarni, tugunchalarni albatta o'z holicha o'zi bilgancha davolash bu noto'g'ri. Albatta, ikkala holat ham noto'g'ri asoratlarga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun shifokor qabuliga borishganligi ma'qul. Pichoq yara chiqqanda qanday davolanadi? Ikkita vrach ikki xil davolash usulini aytgani uchun tuzalib yana takrorlandi. Sachratig'i kasalligi asosan teridagi bu yallig'lanish holati bo'lib, ko'pincha stafilodermiya deb aytiladi. Stafilokokklarni hisobiga kelib chiqadi. Bu kasallikni hammamiz bilamiz, o'sha antibakterial dori muolajalari bilan davolanadi. Undan tashqari biz o'sha shaxsiy gigiyena bo'yicha aytib o'tgan suv va shirinliklardan ko'proq shu bolalarda bo'ladi, o'shalardan saqlanib davolanajalarni olib borilsa albatta tez tuzaladi kasallik. Sizni haligi bepushtlik masalasi bo'yicha juda ham bir qiziq savol. Eko haqida to'liq ma'lumot berishingizni xohlardim. O'zi nima foydali, zararli tomonlari? Bizda bu haqida to'liq ma'lumotga ega emas xalqimiz, hamma o'zicha fikrlaydi. Kimdirlar normalniy bola tug'ilmaydi desa, kimdirlar islomga taqiqlangan deydi. Lekin Turkiya islomiy davlat xalqini 40dan oshiq xalqi shu yo'l bilan farzand ko'radi. Shu haqida to'liq ma'lumot berishingizni xohlardim deb savol berishibdi. Eko. Eko bu ekstra korporal оплодотворение. Osha tuxum hujayraga spermatozoid, osha o'zini erini spermatozoidini tashqarida homilalantirib va osha bichidon bo'yniga joylashtirib qo'yish muolajasi hisoblanadi. Bizning respublikamizda bu amaliyot bajarilmaydi. Lekin to'g'ri aytilyapti, chet davlatlarda hozir juda ham ko'p bu amaliyot bajarilyapti. Endi bu faqat o'sha eri bilan xotinning o'rtasida bajariladigan amaliyot. O'zaro rozi. Bu sohada islom shunoslarimiz nima deyshadi, men bilmayman-ku, lekin amaliyot juda ham hozirgi paytda ko'p birlamchi bepushtlik bilan kasallangan yoki ikkilamchi bepushtlik bilan kasallangan bemorlarda ko'p ishlatilayotgan, ko'p qo'llanilayotgan amaliyot hisoblanadi. Qo'ltiq tagida terim peski o'xshab oqarayotdi, dog' bo'lib, qo'ltiqni tuki ham soch oqargandagi oqarayotdi. Bir odam bilan gaplashdim, shu vitamin yetishmasligidanmish. Pes deydi, jinni, debdi.
Teridagi oqalish oqarish holati har doim ham bu pes kasalligi bo'lavermaydi. Albatta, biz bilamiz o'sha boya aytib o'tgan psoriaz kasalligimizda ham teri oqarish holati bo'lishi mumkin. Bundan tashqari bir qancha zamburug'li kasalliklar bor. Ya'ni rang-barang temiratka degan kasalliklar. Shu kasalliklar ham terini oqarishiga olib kelishi mumkin bo'lgan. Yoki o'sha teridagi melanin moddasiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan kasalliklar hisoblanadi. Buni albatta birinchi tekshirib, bakteriya o'sha teridagi zamburug' kasalliklari va gistologik tekshiruv orqali biz pes kasalligini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Atopik dermatit tashxisi asosida davolanayotgan ekan, lekin davosi yo'q deyshibdi, buni burumurga deyshibdi. Nahotki buni davolash umuman mumkin emas. Boya biz psoriaz kasalligi to'g'risida gapirib o'tganimizda biz aytdik, uzoq remissiya yoki umrni oxirigacha remissiyaga chaqirish mumkin bo'lgan holatlarni ko'rganmiz degan fikr bildirdik. Atopik dermatit bu neurodermit kasalligini bir ko'rinishi bo'lib, atopik dermatit albatta shu yoshlikdan paydo bo'lib kelgan kasallik hisoblanadi. Bir qancha davo muolajalar bilan davolasa bo'ladi. Bu kasallik juda ko'p holatlarda tuzalib, ya'ni boyiga aytgan uzoq remissiya holatlariga tushgan holatlarni juda ham ko'p ko'rganmiz. Albatta, yaxshi shifokor bilan suhbatlashib, bu kasallikni barham bersa bo'ladi. Neurodermatit degan kasallik bormi? Bu to'g'rilashyapti. Bir inson o'z-o'zidan ishi bir kunda o'zgarib qolgan ekan, keyin natriy xlor sistemasi bilan bir oy, bir hafta davolanibdi. Shu diagnoz neurodermatit deyilgan, lekin boshqa shifokorlar hech qaysinisi hammasi, ya'ni bunday kasallik yo'q debdi. Siz nima deysiz, shunaqa kasallik bormi o'zi neurodermatit? Neurodermit degan kasallik bor. Ba'zi bir adabiyotlarda neurodermatit deb ham yoziladi. Men hozir aytib o'tdim, o'sha atopik dermatit glavasini o'qisalar shu kasallik to'g'risida to'liq ma'lumot olarlar, agar neurodermit to'g'risida hech qanaqa informatsiya ola olmagan bo'lsalar. Tizza, tirsak va to'piqda ba'zi odamlarda terini qorayib, qotib usti sho'ralashib kuzatiladi. Shaxsan menda ham bor shu muammo. Iloji bo'lsa, bu nimadan bo'lishi va qanday davolash haqida to'xtalib o'tsangiz debdi. Tizza, tirsak va to'piq sohasi bu albatta ko'p travma olinadigan joy hisoblanganligi uchun terida shudda chandiqlanish va dag'allashish holatlari ko'p kuzatiladi. Albatta, buni bizga ahamiyat berib qaraydigan bo'lsa, shu qish paytligiga kelib, yengi uzun ko'ynak kiyish, qalinroq shimla kiyish, qalinroq kiyim kiyish hisobiga bu qorayish, bu chandiqlanish ozgina kamayganligini kuzatamiz. Albatta, bu bunday holatda vrach dermatolog huzuriga murojaat qilsa, bu holatni yumshatadigan bir qancha malhamlar bor. O'sha malhamlardan foydalanib, shundan qutulishlikka yoki bo'lmasa protsessni ancha yumshatish holatlari kuzatilishi mumkin. O'g'limning yoshi 4-da, bo'ynini tegida terisi oqarib dog' bo'lib qolgan. Chap qo'liga yaqin joyda, oldin ochroq edi, buncha bilinmasdi. Borgan sari oqarib ajralyapti. Nima ekanligiga hayronman. Bitta vrachga ko'rsatganimda rang yaxshi taqsimlanmagan, zagar olsin deganda. Shunaqa ham bo'lishi mumkinmi? Menimcha butunlay boshqa narsa ekan deb xavotirdaman. Albatta, muxlisimiz ana gaplaridan biz sezamizki, bitta o'sha oyiga aytgan vitiligi, pes kasalligi to'g'risida taxmin qilyaptilar. Men yana bir qaytarib o'taman. Terini rangi o'zgarishi bu har doim ham pes degani emas, yoki vitiligi kasalligi degani emas. Bir qancha kasalliklar borki, albatta gijja kasalligi ham bo'lishi mumkin, yoki bo'lsa boya aytdik biz oq dog'lar bo'lishi, oq xollar bo'lishi mumkin. Shu holatlar terini rangini oqarishiga olib kelishi mumkin. 9 oylik qizining yuzida bilinar bilmas oq dog'lar bor, bu xavfli emasmi deb savol berganlar. Menimcha, xuddi hozirgi aytgan javoblaringiz ham xuddi o'shanga tegishli bo'lgan. Buni tekshirish kerak. Terida metal narsalarga allergiya bo'lsa, buni qanaqa qilib bartaraf qilish mumkin? Sirg'a, zamok va shunga o'xshash metal narsalarga teriga yara qoldiradi. Doktorlar metal bo'lmagan narsalardan foydalanishni maslahat berishadi, lekin faqat shu yo'l bilan yashash qiyin. Allergiyani bu turidan butunlay xalos bo'lish mumkinmi? Hozirgi kunda allergologiya sohasida allergik vaksinatsiya holatlari ham to'g'risida ham eshitganmiz. Biz teridagi temirga bo'lgan allergik reaksiyalarni vaqtinchalik ketkazib tursak bo'ladi, lekin bir qancha holatlar borki, og'ir holatlarda o'sha allergik vaksinatsiya qilish
tavsiye etish holatlari ham bo'ladi. Bepushtlik masalasi bo'yicha 70-80% urug' bo'lishi normal ekan, lekin bir insonning do'sti, menimcha o'zi bo'lsa kerak, 15% ekan. Nima foyda beradi? Deb savol berish. Bunga davolanish shartmi yo balki bu xonadan bir? Albatta bu holatda ham shifokorga murojaat qilib, bu kasallikka, bu holatga olib kelgan faktorni biz aniqlab olib, o'shani davolasak, xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Markazga murojaat qilsalar bo'ladi bu holat bilan. Vitiligodan kasallangan bir inson davolanishga uyalar ekan. Hech qanaqasiga imkoni bo'lmayotgan ekan, shuni uy sharoitida parhez bilanmi yoki boshqa yo'l bilan davolash o'zi yo'li bor. Masalan, ko'pchilik rostdan bu uyaladi doktorga borishga. Shularga qanaqa maslahat bergan bo'lasiz? Davolanishdan tashqari teri tanosuv va speed markazlarida anonim tekshirish va davolash xonalari ochilgan. Albatta shuni xuddi shunaqa shifokorga uyalish holati, xalqdan, atrofdagilardan uyalish holatlari bo'lganligi uchun o'zbekona millatimizga xos bo'lgan xislat bu. Bizda shu anonim tekshirish va davolash xonalari ochilgan, shu yerga murojaat qilib to'liq konsultatsiya olishlari mumkin. Uni ko'rib chiqib, qaysi yuzni davolash mumkinligini biz maslahat beramiz. Yuzimga dog' tushgan, burnimni ustiga shunga yo'qotishga yordam bersizlar, balki ichimda bir kasallik bormikan deb savol bergan muxlisga ham yuqoridagi aytilgan narsalarni inobatga olgan holda kelib oldin ko'rsatishlari, bu har xil narsadan bo'lishlarini eslatib o'tamiz va keyingi savolga o'tamiz. Fasli kasalliklar ham bormi teriga toshadigan? Masalan, mana yelkamda va badanimning orqa qismiga yoz oyi boshlanishi bilan mayda husnbuzarga o'xshash toshmalar paydo bo'ladi. Albatta, kasalliklar juda ko'p. Hattoki bizga boyiga aytib o'tgan psoriaz juda ham ko'p savollar tug'ildi. Psoriaz kasalligi bo'yicha psoriazni ham faslga bog'liq bo'lgan xillari bor. Kuzga, yozga, qishga tiplari bo'ladi psoriaz kasalligini ham. Bundan tashqari bir qancha kasalliklar borki, bular yoz kelishi, masalan, fotodermatitlar, qishda boshqa kasalliklar kelib chiqish holatlari ko'p kuzatiladi. Turmush o'rtog'imni erkak kishiga tegishli jinsiy a'zosiga oq dog'lar tushgan sababli ba'zi shifokorlar quyosh ta'sirida deyishdi, lekin u joyga umuman quyosh tushmaydi-ku. Bu pest deyishayotganmish. Bu holatda ham chiqishi mumkin o'zi. Bizda fizioterapiya bo'limimiz bor. O'sha fizioterapevtik muolajalarimiz o'sha alohida xonaga kirib, o'sha yerda kvarts yoki lazer orqali o'sha nurlarni olishlari mumkin. Meni 6 yil oldin paxta mavsumida bir pashsha chaqib, afg'on pashsha deyishar ekan. Sintamitsin dorisiga va yana bir qancha antibiotik dorilarga reaksiya paydo qilgan. Ilgari nima bo'lmagan. Yaqinda oyog'im kuyib qoldi. Shunda shifoxonadagilar sintamitsin qo'llashdi. Kuyish qolib ketib, juda kuchli reaksiya hosil qildi. Zo'rg'a davolandim. Shuni joyi iz bo'lib qoldi. Savolim, birinchisi, kuygandan keyingi izlarni qanday yo'qotay? Hali ko'p bo'lmadi degan ekan. İkincisi, nega bu pashsha bunday holatni keltirib chiqardi? Tibbiyot tilida izoh qanday? Buxorodan Laylo. Hozir birinchi holat bo'yicha savolingizga javob beradigan bo'lsa, biz o'sha boy aytdim, dermatokosmetologiya bo'limimiz bor. Shu bo'limimizga murojaat qilsa, xirurgik yoki bo'lmasa konservativ yo'l bilan bu kasal bu holatni ancha tuzatsa bo'ladi, xudo xolasa. Ikkinchi holati biz afg'on yara. Bu juda ham hozirgi paytda dolzarb muammo bo'lib turibdi. Afg'on yarani bir qancha sinonimlari bor. Boshqacha nomi leishmanioz kasalligi deyiladi. Afg'on yara deyiladi. Pashshaxo'rda deyishadi. Yillik yara deyishadi. Shunga o'xshagan bir qancha sinonimlari bor kasallikni. Kasallik Voha tarafda ko'pchilikda, vaholanki Toshkent shahrida va vodiyda bu kasallik uchramaydi. Toshkent viloyatida ham bir kitob holatlar kuzatildi, lekin asosan o'sha Voha taraflarda ko'pchilikdan kasallik, mana uchun Buxorolik bo'lsa-da, Buxoroda juda ko'pchilikdan kasallik. Kasallikni bekorga yillik yara demaydi, yoki bo'lmasa juda ko'p nomlar bilan nomlanishiga ham sababki, bu kasallik juda ham kechishi qiyin bo'lgan kasallik. Yara yillab turishi mumkin. Sezgirlik preparatlari bir qancha bo'lishiga qaramasdan, o'sha infeksiyaga qarshi preparatlarimiz har doim ham ta'sir qilmaydi. Hozirgi bizani kunda bizani markazimizda bir qancha grant ishlari olib borilyapti leishmanioz kasalligi bo'yicha.
O'sha grant ishlarimizda bizi markaz ilmiy xodimlari birgalikda Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo va Jizzax viloyatlariga chiqib, ushbu kasalliklarni bizi regional limfotrop terapiya yordamida biz o'sha kasalliklarni davolaymiz va grant bo'yicha bu preparatlar bu yo'l bilan davolash uchun ishlatiladigan preparatlar bepul berilgan. Viloyat teritanosil dispanserlariga murojaat qilsa, Buxoroda ham bizani metodika juda keng qo'llanilyapti. Murojaat qilsa, o'sha metodika bo'yicha biz men shaxsan o'zim borib shu limfotrop davo muolajalarini o'tkazib kelganman va o'zimdan o'sha yerda o'rgatib, o'sha shifokorlarga, ikkita shifokorimiz bor, shu limfotrop terapiya o'tkazadi. O'shalarga murojaat qilsa bo'ladi. Kuyganni ketkizish bo'yicha esa bizga o'sha vrach dermatokosmetologga murojaat qilsalar bo'ladi. Iloji bor. Iloji bor. Menga 1 yildan beri har kuni narsa toshadi. Butun badanimga eshak yemiga o'xshagan narsa, rasa qichishadi, qarshisam qabarib ishib ketadi. Lekin 10-15 minutdan keyin yana hech narsa bo'lmaganda yo'q bo'lib qoladi. U bu joyimga qattiq nimadir tegib ketsa, urib olsam, sразу yana o'sha joyimga shunaqa narsa toshib ketadi. Shunga nima qilsa bo'ladi deb so'ramoqchi edim. Rasa lecheniyalar oldim, ichini yuvdir deyishdi, uni ham qildim, lekin umuman foydasi bo'lmayapti. Shunga ozgina maslahat bersanglar deb iltimos qilishibdi. To'g'ri aytishyapti, bu kasallik ko'proq o'sha o'zlarini aytib berishlari bo'yicha ham o'sha eshak yemiga o'xshayapti. Boshqacha qilib aytganda krapivnitsa deb aytiladi. Bu kasallik surunkali retsidivlanuvchi krapivnitsa. Bu kasallikni to'g'risini aytaman, o'sha etiologik, ya'ni o'sha allergiyaga olib kelgan omillar oldini olmasdan davolash bu noto'g'ri davo hisoblanadi. Albatta, yaxshilab suhbatlashib bemor bilan o'sha allergiyaga olib kelgan omillar oldini olib, keyin biz davo muolajalarini olib borganimiz samarali bo'ladi deb o'ylayman. Podushkinni psoriaz degan kasallik bormi? Bu psoriaz kasalligini turlaridan bittasi. Shunaqa holat bo'lishi mumkin. Davosi to'g'risida biz boya aytib o'tdik. Markazga murojaat qilsalar, o'sha yerda ancha yengil davo muolajalarini olsalar bo'ladi. Mani yuzimda quruq-quruq narsa bo'ladi, teri sekin ko'chadigan bo'lib qolgan. Oldin unaqa bo'lmasdi. Shu nimadan bo'lishi mumkin? Teridagi qurish holati yoki toshmalarni toshish holatlari albatta har xil kasalliklarni hisobiga bo'lishi mumkin. Albatta bizani markazga murojaat qilsa bunga yechim topiladi deb o'ylayman. O'shaning uchun bizani markazga murojaat qilishlarini taklif beraman. Endi ko'pchilikchi qishloqlardan ham yozishyapti-da, markazlarga kelish yoki borish, murojaat qilish imkoni yo'qligi ko'p bo'ldi-da, masalan, yo'q yerlar va hokazo. Xuddi shunaqalardan mana bu kasallik yuzasidan sizga aytishgan. Demak, bu holatda biz beraymiz sizga oldin. Tushunishingiz uchun nima bo'lganini. Yozishni tushundingizmi shu suratdan? Mayli. Shu suratga izoh bitishibdi. Aytishyaptiki, erimga ancha yillar oldin shu narsa chiqdi. Doktorga ko'rsatay desam, odamlar qo'rqitdi. Biroq shuni oldirganda kattayib ketdi, kattalashib ketdi, o'lib qoldi deb. Qishlog'imizdagi sohasi bo'lmagan bir vrach aka ko'rsatsam, albatta u koja bo'yicha emas sohasi. U yuraver dedi. Shuni oldirsa yoki yo'qotsa bo'ladimi? Deb savol berishdi. Hozir chetda chiqqanimga 10 yilga yaqinlashib qoldi. Shu yillar davomida sekin-sekin shuncha bo'ldi. Bilinmagan bilan kattaygani bilan bilinadi, katta bo'lib ketgani. Kasalliklarni davolashda hozir bizani markazimizda telemeditsina degan sohani rivojlantirish, shuni yo'lga qo'yish borasida ancha ishlar qilinyapti. Hali o'sha bir maromida ishlanyapti deb aytilmaydi-ku, lekin ancha bizani direktorimiz tashabbusi bilan telemeditsinani rivojlantirish juda yaxshi rivojlanyapti hozir. Hozirgi kunda o'sha viloyatlaridagi viloyat teritanosil dispanseriga murojaat qilib va shifokor bilan suhbatlashib, buni qanaqa tekshiruv va qanaqa ko'riklardan o'tkazish kerakligini maslahat qilib, keyin bizani markaz bilan bog'lanib, shunga to'la-to'kis davolansalar bo'ladi. Toshkentga kelib o'tirishlari shart emas. 22 yoshli bemor yozishi bo'yicha butun tanasi bo'ylab narsa toshar ekan, sovuq tushishi bilan, masalan, ertalab ob-havo salqin bo'lgan vaqtlar allergiyaga o'xshab toshmalar paydo bo'ladi va lekin qichishmaydi. Abed vaqtida esa o'z-o'zidan yo'qolib qoladi. Kechki tomon yana sovuq tushishi bilan paydo bo'ladi. Allergy tabletka ichishim bilan 2 kun hech qanaqa toshma toshmaydi. Eng qizig'i viloyat markazi
Samarqand shahrida yoki Toshkentda yashagan vaqtlari bunday allergiya toshma umuman bo'lmaydi. Allergik holatda biz bir qancha fikrlar bilan tushuntirishimiz mumkin. Lekin bu holatda boyiga surunkali ritsizlanuvchi xavdoy allergiya deb aytamiz, xavdoy krapivnitsa deymiz, o'sha sovuqdan krapivnitsa bo'lish holatiga o'xshayapti endi aytishlari bo'yicha. Albatta mukammal o'rganib chiqib, holatda keyin dori muolajalarini tavsiya qilgan ma'qul degan fikrdamiz. Soqollar ayrim-ayrim joylar to'kilayotgani masalasida menimcha yuqorida javob berdingiz. Bu o'sha o'choqli allopetiya. Buni tekshirish kerak, yogitcha bo'lishi mumkin, yogitaminoz va o'sha kasallashish mumkin. Shu qatori oltin, kumushdan boshqa taqinchoqlar taqadiganlar haqida ham menimcha javob berdingiz. Narsa chiqishi bo'yicha bu allergiyaga bog'liq, buni tekshirish kerak va test qilish kerak, adashmasam. Bemorimizda xlamidiya chiqibdi. Mana shu suratni yuborib sizga savol berishibdi. Bu javoblar chiqdi. Keyin davolanib bir oydan keyin bir oy davolanib, bir oy dam olib, keyin yana qon topshirdim. Bu javobni doktor ko'rib, hammasi yaxshiligini aytdi, lekin har cho'milsam, terlasam, yotarim suv bo'lsa, kuchli qichishish, xuddi allergiyadek narsalar toshyapti. Iltimos yordam bersangiz deb. Bu analiz tahlilida biz ko'ramiz, xlamidioz, sitomegalovirus va oddiy uchuq virusini musbat chiqqan natijasini ko'ramiz. Albatta biz o'sha oddiy uchuq virusning ikkinchi tipi, ya'ni genital gerpes holatida o'z sohasida, jinsiy a'zolar sohasida uchuqsimon toshmalarni toshish holati kuzatiladi. Bu holatda albatta o'z vaqtida davolagan ma'qul, lekin bu virusning kasalliklarni organizmdan butunlay chiqarib olish, butunlay bu virusdan qutulish bu amr maholisi ham bo'ladi. Lekin kasallikni oxirgacha remissiyaga tushirish holatini olib kelish darajasigacha davolagan ma'qulroq. Ikkinchi masala bu xlamidioz kasalligi musbat ko'rsatibdi. Bu albatta o'sha xlamidioz kasalligi jinsiy a'zolardagi qichishish, achishish va patologik ajralmalarni ajralishiga olib kelishi mumkin bo'lgan kasallik hisoblanib, bu kasallik bilan kasallanganda bir qancha asoratlar bo'lishi mumkin. Erkaklarda ko'proq o'sha erektil disfunksiya holatlari, prostatit asoratlari bo'lishi mumkin. Ayollarda ko'pincha o'sha bepushtlik holatiga olib kelishi mumkin. Qizimda ko'krak qafasi tomonida terida qichishib qandaydir narsa dumaloq shaklda paydo bo'ladi. Sinnaflan sursam ketadi, butunlay yo'qolmayapti. Shu nimaligini yordam bersangiz. Endi hozir rasmda ko'rganimizda bu ko'proq klinikasi, klinik ko'rinishi bu krapivnitsaga o'xshayapti. Krapivnitsa? Da, boyiga o'sha eshak yem degan kasalligimizga o'xshayapti. Sinnaflan bu gormonal malham bo'lganligi uchun bu malhamdan keyin ketish holati kuzatiladi. Lekin buni baribir o'sha nimadan kelib chiqayotganligini aniqlamasdan biz faqat o'sha tashqi davo bilan bu kasallikdan qutulishimiz samara bermaydi deb o'ylayman. Mana bu kasallik ham 2-3 oy davolanib tuzalar ekan, keyin yana paydo bo'lar ekan. Qizlarda oyoqlarda suratni tashlabdilar. Nima qilsa bo'ladi? Nima bu kasallik? Bu kasallikni hozir rasmini yuborishdi, endi bir bizani markazga murojaat qilsalar bo'lar ekan. Albatta, analizlarni ko'rib, butta menimcha o'sha gistologik analiz o'tkazish kerak. O'sha gistologik tahlildan keyin biz aniq tashxis qo'yib va davom etamiz. Hayvonlardan odamlarga yuqadigan kasalliklar haqida teri tanosil kasalliklari bormi shunaqa kasal hayvonlardan yuqadigan va nima qilish kerak uning uchun yuqmaslik uchun? Hayvonlardan o'tadigan bir qancha teri kasalliklarni xalqimiz ko'p eshitgan. Bundan tashqari hozirgi kunda hayvonlardan o'tadigan tanosil kasalliklari ham ancha rivojlanib qolgan. Boshqacharoq qilib aytganda, hayvonlardan insonlarga yuqib, insonlar o'rtasida tarqalayotgan kasalliklar deb aytsa ham bo'ladi. Bu quvoq sohasini trixofitiyasi va quvoq sohasini mikrospariyasi. Bundan tashqari, bu kasalliklarni bevosita o'sha hayvonlardan insonlarga o'tayotgan holatlari ham kuzatilyapti, yoki bo'lmasa o'sha insonlardan insonlarga o'tish holati kuzatilyapti. Biz bilamiz, bu 5-10 yil emas, 20-30 yil oldin bu kasalliklar asosan o'sha hayvonlardan insonlarga teridan teriga o'tadi. Qo'lda, yuzda, badanda qayerdadir paydo bo'lgan bo'lsa, o'sha hozirgi kunda biz jinsiy a'zolar atrofida ham shu kasallikni yo'qotgan holatlarni ko'ryapmiz. Qaysi hayvonlardan? Bu balonmi, kuchukmi, mushukmi, nima u? Nima, qo'ymi, molmi?
ko'proq trixofitiya kasalligi qo'y, sigir ga o'xshagan hayvonlardan yuqsa, mikrosporiya kasalligi it, mushukdan yuqadi ko'proq. O'zingiz sohangizdan kelib chiqqan holatda nafaqat mavsumiy va balki dolzarb bo'lgan, sizga uchrayotgan dolzarb kasalliklar yuzasidan bugungi kunda tilaklaringizni bemorlarga va xalqqa profilaktik sifatida ham bildirishingizni so'raymiz va suhbatni yakunlaymiz. Xalqimizga, yoshlarimizga tavsiyamiz shuki, men o'zim ishlayotgan sohamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, men yana bir takrorlab aytaman, o'sha Respublika ixtisoslashtirilgan dermatologiya venerologiya ilmiy amaliy markazining anonim tekshirish va davolash xonasida ishlayman. Shu yerga murojaat qilayotgan yoshlarimiz fikridan, o'shalarning muammosidan kelib chiqqan holatda o'z fikrimni bildirmoqchiman. Tilagimmi? Yoshlarimiz o'zlariga juda ham e'tiborli bo'lsin. Shaxsiy gigiyenani juda ham yuzaki xaridgan bo'lib qolganmiz. Shunga mukammalroq qarashga odatlaning. Umuman atrof muhit, kiyinish odobi, yurish, turish, muomala, jinsiy hayot kechirish odobi hammasiga e'tibor berishlarini so'raymiz. Chunki hozirgi kungi kasalliklar bundan 20-30 yil oldingi kasalliklarga nisbatan ancha farqlanadi. Hozirgi davo muolajalarimiz ham unaqa darajada oddiy emas. Hozirgi kunda kasallik orttirib olgan insonlarimizni davolash juda ham murakkab bo'lib ketadi. O'shaning uchun kasal bo'lmaylik iloyim. Kasallikdan saqlanish, sog' pokiza yurish albatta o'zingizga bog'liq. O'zingizni ehtiyot qilinglar, eng avvalo o'zingizni sevinglar. Ya'ni anonim deyilganida, masalan, qo'rqinchli kasalliklardan biri VIH, SPID kasali sirtda chiqib qolsa bu degani oshkor qilinmaydi. Masalan, bitta tanishim yaqinda aytdi, shunaqa kasalga menga shubha bo'lganida aytishdiki, mahalla qo'mitasidan kelishar ekan, uyga ota-onamga aytishar ekan deb qo'rqib ketdi. Bu anonim kabinetga murojaatda shunaqa narsalar ta'qib qilinmaydimi bemorni? To'g'ri savol bo'ldi. Bu yerda anonim tekshirish va davolash xonasida asosiy qilinadigan ishimiz bu testdan oldingi va testdan keyingi konsultatsiya. Bu degani biz o'sha bemorga to'liq yetkaza bilishimiz kerak qanchalik ijtimoiy ahamiyatga egaligini bu kasallik. Ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lib turib, shu kasallik bilan og'rigandan keyin keyingi qadami bu hammasi o'sha pasport ma'lumotlari olingandan keyin qilinishi kerak bo'lgan holatlar hammasi o'qitiriladi bemorlarga. Shuncha biz ko'p majlislarda, ko'p biz seminarlarda gapiriladiki, anonim tekshirish xonalarini asosiy vazifasi bu testdan oldingi va testdan keyingi konsultatsiya hisoblanadi. Murojaat qilgan bemorlar qanchalik qaysi holatda o'ziga xolishi baribir o'zigida qoladi. Xolisi anonim qoladi, xolisi o'sha koddan chiqarish raskodirovan deymiz. O'sha koddan chiqarish holatiga o'tkazamiz. Bu huquq bar bemorda qoladi. Xolisi anonim bo'lib qoladi, xolisi o'sha pasport ma'lumotlari yoziladi. Lekin shu qaysi biri bemor uchun qulayligi, qaysi biri foydaliligini baribir shifokor shu insonga tushuntiradi. Shu sohasi bilan, shu tomoni bilan anonim xonalarning faoliyati baholanadi. Demak, bugungi suhbatdoshimiz dermatolog-venerolog bo'ldi. Keyingi suhbatdoshimiz meditsina sohasidan kim bo'lishini xohlardingiz? Izohlarda yozib qoldiring. Albatta, bu itli qilingmi yo qichima kasalimi? Adashtirib yuborib qisaryapsiz. Uni olib tashlayman, o'sha. Mana shu joydan kesib tashlaymi? Yo'q. Qopsariya. Kasalligini o'zbekcha nomi bu qattiq qipiqli temiratka deb aytiladi. Qattiq qipiqli temiratka. Bu kim o'ylabdi? Kim unaqa nom? Qipiqlidimi u qipig'i? Qattiq savol berib yetirgan. Yo, nima unaqa nomlashadi? Yaxshi qichiq deyishman. Kasallik. Kasallik. Virus. Yo, gribokmi? Kasallikka kiradi. Zamburug'li. Jalaga yetganingizga aytaman. Bu to'g'ri normal deganday bo'lmasin nomi, kasal ko'p, tuzalsin. Davolansin.
Nimadir surish kerakmi? Yo, ani suradigan narsa o'zi davolaydimi yoki siz anaqasini? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Naps deyish kerak. Deganida-ya. Tushunaveraman. Ha. Mangacha 20 min deding, uzoqi yarim soat deding. Ish taqdirlari butib ketdi, bo'lib tugayapti shu bo'lgan. Tellash. Dam bo'lib kasal edi. Albatta, terini tellash holat bu. O'zi haligi temir tikanmadi. Ha, qistdi, ha. Endi uyman chiqarib olsam, tushunaman. Dermatolog bo'lmasam, ginekolog bo'lsam, kosmetolog bo'lsam, qayerda savol berasan, doktor javob berdi. Endi esiga tushib qolar ekan-da.